Buxoroda yana saksovul o'g'rilari aniqlandi. Sababsiz o'zboshimchalik bilan daraxtlarni sindirib mashinasiga ortgan fuqarolar hattoki ustamonlarcha qochishni ham rejalashtirishgan. Ammo qonunbuzarlar mutasaddi xodimlar tomonidan aniqlanib, ayblanuvchilarga nisbatan 538 million so'mdan ortiq jarima belgilandi. Buxoro viloyati ekologiya, atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi boshqarmasi inspektorlari tomonidan saksovul o'simliklari kesilishining oldini olish maqsadida doimiy reyd tadbirlari olib boriladi. Ushbu tezkor tasvirlar esa Qorako'l tumanidagi muruvvat nogironligi bo'lgan erkaklar uchun internat uyi hovlisidan kesilgan daraxtlar bilan bog'liq. O'zaro til biriktirilgan holda daraxtlar qasddan kesganlar bular. Ma'lumotlarga qaraganda investitsiya dasturi asosida ayni kunlarda muruvvat nogironligi bo'lgan erkaklar uchun internat uyi binosi hozirda rekonstruksiya qilinmoqda. 300 o'rinli majmua qaytadan ta'mirlanib, yana 100 o'rinli bino qurish va jihozlash ishlari amalga oshirilmoqda. Aynan mana shu vaziyatdan unumli foydalangan udaburonlar esa keraksizga aylangan saksovullarni sindirib o'z uyiga tashimoqchi bo'lishgan. Olib borilgan reyd tadbirlari davomida 9 oy davomida 60 ta holat aniqlandi. Aniqlangan holatlar bo'yicha 60 nafar huquqbuzar fuqaroga nisbatan 538 milliondan ortiq jarima hamda tabiatga yetkazilgan zarar qo'llanildi. Albatta, ushbu xato fuqarolar uchun munosib dars bo'ldi va to'langan jarimalar endi tabiatga sababsiz zarar yetkazish mumkin emasligiga undashib borib. Muhibbalayev Abdullar Ajabov Buxorodan tayyorlandi.